Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda juda ham omadli open case bo'lgan. Videoni maroq bilan tomosha qilamiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Qani unda men videoni boshladim. Hey yo hammaga do'stlar, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda nima haqida bo'ladi, ko'rib turgan bo'lsanglar, har doimgidek 10 000 so'm bilan obunachimga ko'proq sovg'a berishga harakat qilaman. Videoni boshlanishidan avval bir dona like bosib, Telegram kanalimizga ham o'tib olishlarini maslahat beraman. U yerda har xil promokodlar o'ynayman va boshqa narsalar, usl lobbilar bo'lib turadi. Xo'p, jigarlar, meni yo'qotib qo'ymaslik uchun yana bir bor obuna bo'ling. Xo'p, videoni ko'rib turgan bo'lishinglar mumkin. Xo'p, bu yoqda endi o'zimni videomni ko'rishyapti ukalarim. Xo'p, endi 5 ketdi. Qo'rqish yo'q, ketdi 5. Hop, hop, pak, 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 pak. Ha, 9 olaymi, olmaymi? Shu bitta bosaman, bo'lmasa gey. Qani? Voh, Xudoga shukr, 13. Yana bitta, iltimos. Хорош, 15. Avto. Voy! Jala xuduq. Ну, yedirdi. 64 balans, jigarlar. Endi bizni azoblaydi bu harrami. Xo'p, ketdik, ketdik. Давай, давай, давай. O, Kamronbek. Давай. O, 23, bitta 29. Olamiz, olamiz. Ko'tni qisgan boy bo'lur. Ko'rdilar, jigarlar, yo'q joyda mana oyoqqa turib yurib ketyapman. Bunaqa videolarni ko'p ko'rish uchun albatta kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Xo'p, ketdik. Xo'p, bu yoqda 83 qilib oldik eplab. Xo'p, endi bu yog'iga ozgina ko'taramiz. Ketdik, ketdik. Shu taktikam qayerdan o'rganganman deydi ko'pchilik. Qanaqa qilib shuni oson topish deyishadi. Mana ko'rib turgan 15, 19, bitta bosaman 23. Bitta ayo bo'pti, kerak emas, ketdi. 106 balans. Уже mana 10 000 so'mga 60 UC olsak ham bu baxt, lekin biz olmaymiz. Chunki obunachimiz aytdilarki, menga aka 120 UC kerak, iloji bo'lsa olib bering dedi. Ну mayli, eplab olib beramiz. Qani ketdik, xo'p. Endi jigarlar, o'zimizni qandashima keysi bo'lgan Skovga qaytamiz. Hay bo'pti, mana uni ochaylik, yangi kelib qolibdi. Shu 17 talik shuni ochsalaring ham zo'r ekan. Скидка ni bombasi ketdi, mana ochdik nechi? 22. Хорош, bir plyusdamiz, yomon emas. Minusdan ko'ra yaxshi. Endi keyingisi va 35. Уже mana 10 plyus. Ну, хорош. Endi jigarlar shu 20%. Endi ancha o'ynab yuboramiz. Ketdi bir. Astag'firullah. Birdan bosaylik-da do'stlarim. Bu bir taktika, bitta do'stimning taktikasi. Birdan bosib 20 qiladigan bola, o'sha bola. Xo'p, уже voy. Ketdik. Уже yedirdi. Yedirdi, yedirdi, yedirdi. Birdan bosyapmiz, chunki bir ziyoni yo'q, уже yo'q bo'lib ketadi. Ну, хорош. Strategiya. Soatni qaranglar, jigarlar, уже 1 ga yaqin. Voy, cho'chkacha, soat 1 ga yaqin. Lekin biz video olamiz YouTube kanali uchun albatta. Mehnatni qadrlagan holatda obuna, like. Tug'ilgan kunimgacha 1000 ta bo'lish niyatim do'stlar. Tug'ilgan kunim qachon deydiganlar uchun tug'ilgan kunim 31-iyul. 11:46. Olaymi, olmaymi? Yo'q, olmaymiz. 3 dan 17 jonim. Mana shunaqa taktika. Уже mana 35 ga ko'tarib oldim shu o'yindan. Endi bu yog'iga hech bo'lmasa yana bir 200 qilib olsam. Voy! Loy. Hop, tashqaridan звук larga ahamiyat bermaysizlar, chunki do'stlarim oldimda. Men esa bu yerda montaj. Endi 3 taga ochamizmi? Ketdik. Hop, hop, hop. Voy, shu taktikani yaxshi ko'raman-da. Oy, нереально. Olaymi, olmaymi? Taslim bo'lmaymiz, chunki biz ketdik. Ya'ni 3 taga bo'lsa 3 ta. Hop, ketdi. Video cho'zilib ketishi mumkin, lekin eng нормальный video bu 30, 15 minutlik videolarni ko'rsalaring, kayf qilib ko'rasizlar. Ja unaqa uzun ham bo'lmashi kerak, qisqa ham bo'lmashi kerak. E, harom, 35dan 18ga tushib qolibman. Bu endi o'zimiz qaytamiz, o'zimizni taktikamizga qaytmasak bo'lmaydi. Ketdik. Op, op, voy, onalarini emsam. Endi necha, voy, yedirib tashlayapti-yu. Orqaga qaytamiz endi. Bu bo'lmadi. Bizga kerak bo'ladi. PUBGga o'tamizmikin, a? Кейс ochib yuboraymi, jigarlar, nima desa, o'yindan zerikdinglarmi? Кейс ochaman agar shu videoni. Ketdik, hop. Hop. Hop, jigarlar, xudo xohlasa, Telegram kanaldan личка mga yozsalaring, eng kami, xudo xohlasa, 10 ming so'mga 60 UC olib bera olaman. Eng kami, jigarlar, уже 12, ya'ni 2x ga uchdi. Seni sistem do'stim, omad, jigarlar, obuna bosinglar. Xo'p, jigarlar, ketdik. Endi to'rt. To'rtga to'rt, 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 ketdik. Shu o'yinda o'ynasachicha ko'tarib olay, Scuf кейsimga o'taman, jigarlar, qandashimni кейsi, amakim o'g'li ochgan. Shu Scuf кейs. Hazil, hazil. Ketdik. 5 ga ochamiz. Meni ham kanalimga obuna bo'lib do'stim. 5 ga ochamiz. Endi nechi qila olamiz? Eshitdingizmi? Shu 4 yo'q, shu 6 ta burchakda menimcha ko'p. Voy, endi maqtab turuvdim. Geydi. 95 qoldi, бля. Qayt, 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 qayt. 95 qoldi. Shu tikkichi ketmasin. Tikki, voy, bekor qo'lim qichidida shu yoqqa. Qo'y, astag'firullah, qo'yoqqa chiqib ketdi. Endi tepaga qarab yurish. Voy, bu burchakda ham bor ekan. Давай, do'stim, siqilmasdan bosing. Давай, endi bu yoqqa kech bo'lishiga qaramay, yana, voy, бля, 80 qoldi. Qochamiz, do'stlar. Aytganimdek, amakimni o'g'lini кейsi, Skufjonga qaytamiz. Yo'q, mana shuni ochaylik, yangilik. 21 ga ochamiz, 35 olamiz. Nechi, nechi, nechi? 28, ну, хорош, 7 плюс. Ну, yomon emas. 7 плюс. Obunani bosib qo'yinglar, jigarlar. 7, 18 harami yedirdi. 70 taga ochaymi? Ko'tti, ya, ko'tti qilsing, ko'tti qilsing, Boburjon. 21 ga ochamiz. Necha olamiz? 21 ga ochamiz. 2. Va opongni 2 ham olaman men, uyat u. Endi, jigarlar, qarab turinglar. Asabni buzdi, asabni buzdi bu harrami. Qaysini ochay? O, bizga kerak yangi yo'ya. Sari qimmatda, sariga yetmaydi. Sari ochib ko'raymi? Sari harami qimmat ekan, meni pulim qolmadi. Hammasiga sapyor o'ynab yubordik. Aytganimdek, o'zimizniki Sukufbek. Qaytib Sukuf ochamiz. Menga shu juda ham yoqadi. Qaranglar, taktika 10 talik qilamiz, 1 talik qilamiz, ochamiz. Мифик larni, voy, cho'chqacha. Oy, хорош. Хорош. 259. 263, хорош. Уже mana akamizga 63 ni chiqarib qo'ysam, xursand bo'ladilar. Mana qaranglar. Qani akamiz yozgan, ha, bo'pti, mayli. Video davom ettiraylik. 63 ga chiqarib qo'yib, ko'tim qichib qolmasdan avval. Yoki кейс ochaymi? Кейс ochamiz. Bu yoqda endi 85 taga ochamiz, do'stlar. 85 taga qani, let's ochay, ochmaymi? Bermaydi-da, bu bermaydi. Shu ko'tob qolibdi, jigarlar, ochmanglar, maslahatim. Voy, cho'chqacha, мифик bo'lganiga qaramasdan 37 harram. Uni juda yaxshi bilaman. Hech bo'lmaganda bir yaxshirog'ini berganda zo'r bo'lardi. Bir nu ketdi. Yana bitta taslim bo'lish yo'q. Agar bunda ham bermasa, sekin qochaverish kerak. Va anonga tushganda 200 mi degan shunaqa aytdi. 26, бля, hech bo'lmasa 50%ini ham bermadi-da. Yedirib tashladi. Endi chiqarib qo'yay, jigarlar. Sizlarni ko'zinglarni oldida 60 UC. 60 UC chiqaramiz, chiqardi. 100 ham solveraman. Xudo xohlasa, videoni tugatib. Endi sapyorcha o'zimizni брат кейs imiz ketdi. Xo'p. Endi, jigarlar, 10 ming so'mga 60 UC, 180 UC, 160, 120 UC olib beryapman. Endi masalan, sizlarni 100 ming, 50 ming puling bo'lsa, demak, kattaroq UC kelishi mumkin bu. O'zlaringni pullaringga qarab. Endi ko'pchilikning anaqasi 5000, 10 000dan undan oshiqcha endi tashlash qiyin bu o'yin uchun. Ketdi, sukuf ochaymikin a? Xo'p, qaranglar, taktika: bittalik, ikkitalik, 10talik mifikchalarni bosamiz. Agar o'xshab bersa, mifikchalarni bosamiz. Qani, hop, shu mifiklarni ikkitasini bosib ochamiz. Bermasa yana bitta taktika bor. Voy, bunisi yedirdi, chunki bunimiz 867. Voy, бля, ну yedirdi. Xo'p, jigarlar, bitta bermadimi, demak, xudo xohlasa, ikkinchisida beradi. Taktikani qo'llaymiz va ochamiz. Qani, necha ola olamiz? Oy, 263. Yana u eski narsamiz tushadi. Bu скуф кейsi bilan mana shartnoma qilganman Mirzo promokodi bilan. O'ting deyman, xudo xohlasa, 3-4 oydan keyin. Hozircha yo'q, lekin hozircha yo'q, jigarlar. Endi yana bitta chiqarib qo'yamiz. Уже 120 chiqardim, axuye. Hozir yana bitta 60 chiqarsam bo'ladi. Bo'pti, ketdi, buni ham chiqarib qo'y. Mana, uchta 60 chiqarib qo'ydim. Bu нереальный 10 000 so'm evaziga. O'tgan safargi videolarimni ko'rish xohlasalaring, 4000 so'mga 183 chiqarganman, 20 000 so'mga 325 UC. Shu ketaveradi, jigarlar. YouTubeda videolarni ko'rsalaring, maza qilib ko'rasizlar. Endi aviator o'ynaymiz. Aviator, bunda ham judayam ustaman men. Jalaveling YouTubeni buldurib bo'yicha, aviator bo'yicha номер один man bo'laman, jigarlar. Endi ketdi, 461. Ну, endi qaranglar, man bir YouTubeda ko'rib qoluvdim: bitta yashil kelgandan keyin, yo'q, nechta yashil, ikkita yashil kelgandan keyin uchinchisi ham yo'q yashil bo'ladi yoki haligi havorang bo'ladi, ya'ni 10 xdan oshadigan bo'ladi. Ketdi, ochamiz. Uyqular ko'p ketdi. Ну, videolarimiz ketdi. Уже mana 2x uchsa kerak menimcha, uchmasmikin? Man уже ikkini bosib qo'ydim, просто shunchaki tekshirish maqsadida ochyapman. Hech bo'lmasa bir 10 bo'lsin a. Voy, ko'rdinglar, meni o'rnimda bo'lganda ahmoq odam ham olardi buni. Ko'tni qisib olish kerak edi, lekin man olmadim. Ketdi, endi nima olamiz? 10ga ketdi, jigarlar, 10ga. Voy, 19ni. Voy, endi aytib turgandim. Ну, mayli, biza yaxshi UC chiqardik, xafa bo'lish yo'q, наоборот, xursand bo'lib kayfiyatni ochamiz. Endi shu 60talikdan beshta tikib o'ynab ko'ramiz. Qani, go. Voy, man bosadigan hamma yerda bor ekan, сучка. Hop, ko'rdinglar, yana bomba. Avval chiqqan yerda 100% bomba bo'lmaydi, bu taktika, jigarlar. 11da ko'tni qisib olamiz. Endi yana ochamiz. Ketdi, hop. Voy, shu uchta yettita bomba bo'lmaydi, qarab turinglar. Ho'p, yetti qilaylik onasini hamsi. Hop. Voy, ko'rdinglarmi? Hech qachon demaymanu, kam hollarda bo'ladi. Bomba tushgan yerga yana bitta bomba tushmaydi keyingi o'yin, u 100% garantiya. Hop, ketdi, 26, ana, хорош. Уже 69. Eplasak bo'ladi, eplasak bo'ladi bu yog'iga. Endi, voy, cho'chqacha yedirdi. Endi 62 qolyapti. 62, bitta кейс ochaylikgina. Mana shu ham yaxshi edi, shuni ochib ko'ramiz. Ketdi, 21ga ochamiz. Hech bo'lmaganda, do'stim, ko'paytirib bering endi. Turam beram, бля, turam beram, uyat. 13, бля, bermayapti bu. Nahotki bermasa? Endi bitta boqing. Voy, сучка. Voy, ko'rdilaringmi, ko'rdilaringmi nima bo'lganini? Endi bitta layk bosinglar. Yo'q joyda mana sumka olib chiqib ketdim. Просто Mirzoni taktikasi, jigarlar. Ketdi, ketdi, ketdi. 500taga oz qoldi, jigarlar. Agar 500ta bo'lsam, xudo xohlasa, zo'r bitta konkurs boshlamoqchiman. 500ta olib qo'yishimiz kerak. Obuna bo'linglar, shu o'sha gap. Shu video boshlangandan beri beshinchi marta obuna bo'ling deyishim. Yedirdi. Что-то amakim onlayn emasda, что-то yedirdi. Ketdi, bitta 42taga ochamiz. Hech bo'lmaganda bir. Voy, yana eski. Uch marta o'sha kiyim tushganda man o'rtog'im bola tug'aman deyatibdi. Mayli, ketdi, ketdi. Yetti onasini esim, слив bo'lsa слив. Ну mayli, 10 qoldi, ketdi. 10dan bo'lsa ham 5dan go. Xo'p, 5dan. Voy. Xo'p, 5dan уже, 5dan. Endi jigarlar, bu yerda videoni tugatsam kerak. Chunki menimcha aytdim, videoni tugatamiz. Do'stlar, videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan doimgidek Mirzo Pabigim bo'ldi. YouTube kanalim 482 ta bo'ldi. Yana bir ozgina obunachidan keyin 500 ta bo'ladi.